hammaga assalomu alaykum sizlar bilan har doimgdek doktor sabirov azizlar ko'p savol kelib tushadi ijtimoiy tarmoqlardan ya'ni ereksiyani qanday qilib qattiq qilish kerak bunga yordam bering deb ko'p savol kelib tushadi endi sizlarga 10 ta qoidani aytib o'tmoqchiman ya'ni 10 ta sirini desak ham bo'ladi yoki o'nta qoida ya'ni ereksiyani yaxshi turishi uchun toshdek kattek turishi uchun o'nta ishni albatta qilishingiz kerak hozir aytadigan o'nta ishimni kanalda bo'lmasangizlar mavzuni boshladik <müzik> birinchisi albatta birinchisi bu uyqu uyqu hammaga yoqadi albatta lekin uyquni ham o'z vaqtida uxlagan ma'qul albatta kechki ikki gacha uxlamasdan turib ishlash yoki internetda o'tirish bu sog'ligingizga albatta zarar o'z vaqtida uxlasangiz normada uxlasangiz sizda garmonal o'zgarish bo'lmaydi ha garmonal o'zgarish bo'lmaydi sababi kechqurun bizlarga kerak garmon bor hozir aytadigan garmonim bu erkaklar erkaklik garmoni ya'ni testosteron garmoni testosteron garmoni tungi ikkidan tonggi oltigacha sekretsiya qilinadi ya'ni ishlab chiqaradi organizm kechqurun siz bu payt uxlamasangiz u ishlab chiqarilmaydi albatta uxlash uch bu normada va vaqtida bo'lishi kerak agarda sizda testosteron normada bo'lsa bu ereksiyaning yaxshi bo'lishiga ge, olib keladi va libidoni ham yaxshilaydi libido bu jinsiy aloqaga qiziqish endi testosteron albatta hamma biladi testosteron bu erkaklik garmoni erkakni erkak qiladigan garmon bu spirnatozoid hosil bo'lishda ishtirok etadi muskullarni rivojlanishida o'sishida suyaklarning o'sishida juda ham ko'p funksiyani bajaradi albatta bu garmon o'ttiz yoshdan keyin asta sekinlik bilan miqdori kamaya boshlaydi shuning uchun hozir aytadigan narsalarimni ya'ni o'nta qoidani albatta o'nta qoidaga rioya qilsangiz testosteron normalda turadi birinchisini aytdik bu bir uyqu ikkinchisi ortiqcha vazndan xalos bo'ling albatta ortiqcha vazn bu sizni har qanday yurak qon tomir kasalliklariga birinchi navbatda olib keladi bu esa qon tomirlarda aterosklerozga olib keladi ateroskleroz esa qon aylanishini buzadi qon aylanishi buzilgandan keyin organlarga qon yaxshi bormaydi va eng keragi ereksiyamiz yaxshi bo'lmaydi va testosturon garmoni ham yaxshi ishlab chiqarilmaydi sababi qon aylanishi buzilgan bo'ladi agar siz ortiqcha vazndan qutulsangiz hozir aytadigan kasalliklarimdan ham xolis bo'lasiz ya'ni uni oldini olgan bo'lasiz keyingisi albatta jismoniy mashq bu testasteronni ishlab chiqarishiga juda ham yordam beradi albatta jismoniy mashq deganda birdaniga nagruzka berib og'ir narsalarni ko'tarib yurish yoki jismoniy mashq qilish emas albatta asta sekinlik bilan tez tez yurish yugurish futbol o'ynash mana shunga o'xshagan jismoniy mashqlarni asta sekinlik bilan qilish kerak bo'ladi bu ham testassuronni yaxshi bo'lishiga o'z navbatida ereksiyaning jiolati yaxshi toshdek kattak bo'lishiga yordam beradi keyingisi Kegil mashqi ha kegil mashqi bu sizni tos a'zolaridagi organlarni qon bilan ta'minlanishini juda ham yaxshilaydi undan tashqari u yerdagi mushaklarni e, tonusini oshirib beradi qon yaxshi aylansa mushaklar tonusi yaxshilansa ereksiya yaxshi bo'ladi albatta kegil mashqi nima deyishingiz mumkin bu haqida e, youtubeda juda ham ko'p e, videoroliklar bor mashq deb qo'yib bersangiz albatta buni qanday qilish kerakligini aytib o'tadi tushuntirib o'tiladi albatta buni o'tirgan joyingizda turgan joyda yotgan hamma joyda qilsangiz bo'ladi albatta bu juda ham foydali mashq hisoblanadi endi keyingisi ovqatlanish albatta o'z vaqtida normada ovqatlansa bu sizni ereksiyangizga juda ham yaxshi ta'sir qiladi hozirgi kundagi fast food ya'ni tez tayyor bo'ladigan ovqatlar bular salbiy ta'sir qiladi ereksiyangizga shuning uchun iloji boricha o'z vaqtida normada tabiiy mahsulotlarni iste'mol qilishingizni tavsiya etamiz va albatta dukkakli mahsulotlarni ko'proq iste'mol qiling keyingisi ereksiyani oshiradigan mahsulotlar bu haqida youtube kanalimizda videorolik chiqarganmiz albatta opisaniyada bu videorolikning ssilkasini qoldiramiz shu yerga o'tib ko'rishingizni tavsiya etaman yoki mana shu yerda informatsiyada hozir chiqadi ya'ni ereksiyani oshiradigan mahsulotlar selin sink magniy va vitamin d saqlovchi mahsulotlar hisoblanadi bu videorolikimizda hamma mahsulotlarni aytib o'tganmiz o'tib ko'rishingiz mumkin bo'ladi keyingisi albatta chekishni tashlasangiz jinsiy holat yaxshi turadi buning e, e, agar siz chekib yurgan paytingizda sigaret chekdingiz bu paytda qon tomirlar qisqaradi va qon aylanishi buziladi o'z navbatida ereksiyani yaxshi bo'lmasligi ham sabab bo'ladi keyingisi agar e, sizda kasallik bo'ladigan bo'lsa ya'ni e, surunkali kasalliklari boshqa yoki boshqa kasalliklar bo'ladigan bo'lsa albatta ularni davolang ko'pincha ereksiyaga ta'sir qiladigan kasalliklar bioz qon tomir yurak qon tomir kasalliklari сахарный diabet ya'ni qandli diabet kasalliklari va garmonal kasalliklar albatta bularni o'z vaqtida davolasangiz sizda hammasi joyida bo'ladi keyingisi bular dorilar ya'ni ereksiyani pasaytirib yuboradigan dorilar bular blokatorlar ya'ni gipertoniyaga e, qarshi dori vositalar undan tashqari мочегонный e, ya'ni siydik haydovchi dori vositalar va trisiklik antideprenatlar e, bu sizni ereksiyangizni yaxshi bo'lmasligi ya'ni ereksiyani kamayishiga olib keladi keladigan dori vositalar albatta bu dori vositalarni ichishdan oldin vrach bilan maslahatlashib uni dozasini vaqtini bilib o'z vaqtida normada ichsangiz hammasi joyida bo'ladi keyingisi keyingisi bu stress stress bu juda ham katta rol o'ynaydi ereksiyaning yaxshi bo'lishida ya'ni siz stressga tushgan paytingiz kartizol garmoni juda ham ko'p ishlab chiqaradi bu esa testosteron garmonini pasayishiga ya'ni kam ishlab chiqarilishiga olib keladi va ko'rib turganingizdek ereksiya ham toshdek bo'lmaydi azizlar hozirgi aytib o'tgan 10 ta qoidam yaxshilab agar esingizdan chiqib ketgan bo'lsa videoni boshdan o'tirib ko'rib yozib olib mana shu 10 ta qoidaga rioya qilsangiz albatta sizda jinsiy hayot normada bo'ladi ereksiya toshdek qattiq bo'ladi va sog'ligingiz ham joyda bo'ladi azizlar albatta kanalga obuna bo'ling komentariyaga o'zingizning fikringizni yozib qoldiring albatta o'qib chiqaman sizlar bilan doktor sabirov bo'ldi xayr <laughs> salomat bo'ling